Har qaysi xalq yoki millatning ma'naviyatini uning tarixi, o'ziga xos urf-odat va an'analari, hayotiy qadriyatlardan ayrı holda tasavvur etib bo'lmaydi. O'zbekiston Respublikasidagi muzeylar va tarixiy me'moriy yodgorliklar millatning madaniy uyg'onishini, xalq ongida milliy g'urur va qadriyatlarni kuchaytirishdi. Mustaqillik g'oyalariga sodiqlik hissiyotini, demokratiya va taraqqiyotga ishonchni mustahkamlashda muhim rol o'ynaydi. Muzeylar nafaqat tabiat va jamiyatning noyob hamda xilma-xil ashyolari xazinasi. Muhim ilmiy, ma'rifiy, tarbiyaviy, ijtimoiy kommunikatsiyaning muhim halqasi va markazlari hamdir. Bugun aynan tarix va yangi talqin ko'rsatuvida O'zbekistonda muzey ishi tarixi nomli kitob bilan sizlarni tanishtirib o'tamiz. Ushbu kitob O'zbekistonda muzey ishi tarixi deb nomlanadi. Shuman 2009-yilda O'zbekiston muzeylari va ularning mustaqillik davridagi faoliyati deb nomlangan dissertatsiya yoqlaganman. O'sha dissertatsiya asosida mana shu kitobni yoza boshlaganman va bir necha yil mobaynida kitob uchun arxiv ma'lumotlari to'plangan, chunki muzeylarning tarixi 3 ta tarixiy davrga bo'lib o'rganiladi. O'zbekistonda ilk muzeylarni tashkil etish jarayonlari 19 asrning 2 yarmidan 1917 yilgacha bo'lgan davr, 1917 yildan 90 yillargacha bo'lgan, 90 yilgacha va 90 yillardan bugungi kungacha bo'lgan muzeylar faoliyati aynan mana shu kitobimizda o'z aksini topgan. Birinchi davr bo'yicha asosan arxiv hujjatlari yig'ilgan. Shuningdek, birinchi muzeyshunos olimi, tarix fanlari doktori Nafisa Sodiqovaning madaniy yodgorliklar xazinasi, Muzeyное дело Узбекистана деп номланган китоблари асос бўлган. Биринчи давр бўйича маълумот топлаганимизда, икинчи давр бўйича Глас, Ланда, Цой, Нафиса Содиқова, Хамдон Содиқов каби олимларнинг ишидан ташқари, у даврга оид ҳам архивда маълумотлар жуда кўплаб сақланиб қолган. 3-чи давр мустақилликка оид kitoblar bugungi kunda aytishimiz mumkinki, yuqoridagi davrlar deyarli muzeyshunoslikka oid o'zbek tilida adabiyot yo'q bo'lsa, mustaqillik davrida ularning soni keskin ko'paydi. Aynan o'zbek tilida, chunki bizda institutda muzeyshunos kadrlar tayyorlaymiz, Kamoliddin Yozuvnomadagi Milliy rassomlik dizayn institutida. Bu bo'lim ilk ochilgan paytda faqat o'zbek tilida Nafisa Sodiqovaning madaniy yodgorliklar xazinasi deb nomlangan kitob hamda bitta ikkita muzeylarni yo'l ko'rsatkichlari bor edi xolos. Aksariyat qismi adabiyotlarni rus tilida bo'lgan. Bugungi kunga kelib ularning soni ancha ortdi. Nafaqat muzeylarni tarixi, muzeyda ish yuritishga oid adabiyotlar ham ko'paydi. Ularni aksariyat qismini shu Kamoliddin Behzodnomadagi Milliy rassomlik va dizayn professor o'qituvchilari tayyorlagan. O'zbekistonda muzey ishi adabiyotdan oladigan bo'lsak, hozirgi kundagi o'sha muzeylarni statusiga qarab belgilab ko'rsatib o'tib ketilgan. Masalan, respublika darajasidagi uy muzeylar, masalan, viloyatlar muzeylari bor o'zini o'lkashunoslik muzeylari, o'shalar to'g'risida ma'lumotlar berib ketilgan. Endi bu ma'lumotlarni qisman-qisman berib ketilgan, lekin baribir uni to'ldirish kerak. Sababiki, agar muzeyshunoslik bo'yicha kitob yozaman deydigan bo'lsangiz, juda katta ma'lumotlar bor bizada. Masalan, Madaniyat vazirligi tarkibida 100 dan ortiq, Fanlar akademiyasi tarkibida 3 ta, Vazirlar mahkamasiga qaraydigan 2 ta katta muzeyimiz bor. Ya'ni aytmoqchi bo'lganim, ularni tarixini, ularni ish faoliyatini, fondini, ularni ilmiy darajasini, ilmiy yo'nalishlarini agar o'rganadigan bo'lsak, juda katta monografiya kelib chiqardi. Yorqin misol O'zbekiston xalq tarix muzeyi Oybek nomidagi o'sha paytdagi, hozirgi kundagi O'zbekiston tarix davlat muzeyi ham xuddi shunaqa. Masalan, 42 yilda ochilgan muzeylarning tarixini oladigan bo'lsangiz ham juda katta tarix. Og'ir sharoitlarda ochilgan muzeylar.
pandemiya sharoitida ochilgan muzeylarimiz bor. Ya'ni aytmoqchi bo'lganim, hech qanaqasiga muzeyi ochilishiga xalaq berildik. Kitobda shu muzeylar haqida ma'lumotlar berib ketiladiki, o'sha ma'lumotlarni berish bilan birgalikda uni to'ldirish kerak bo'lgan xislatlari, joylari bor. Sababiki, kitob ilmiylik darajaligi bor, ilmiy ommabopligi. Sababiki, avtor shunaqa qilganki, ilmiy ommabopligini ham ko'rsatib berishga harakat qildi. Mazkur kitobda O'zbekiston muzeylarining mustaqillik davridagi rivoji, me'yoriy huquqiy asoslari, muzeyshunoslikning dolzarb masalalari, bolalar muzeylari, muzey pedagogikasi, marketing va menejmenti haqida ma'lumot berilgan. Bu kitob muzey ishining xususiyatlari va taraqqiyot bosqichlarini yanada mukammal tushunish imkonini beradi. Shuning uchun O'zbekiston muzeylarining tarixi va o'ziga xosligi. Mustaqillik davrida O'zbekiston tarixi davlat muzeyining qayta tashkil etilishi. Temuriylar tarixi davlat muzeyi va boshqa yangi muzeylarning ochilishi hamda jahon muzeyshunosligi yutuqlaridan foydalanish masalalarini o'rganish ustuvor va dolzarb masaladir. Bu kitobdagi o'sha birinchi davrga oid yig'ilgan materialni gapiradigan bo'lsak, o'sha men 2001-yildan boshlab u paytda O'zbekiston Markaziy davlat arxivi deyilardi, hozir Milliy arxiv deb nomlanishi o'zgardi. O'sha Milliy arxivda ikkita davrga oid hujjatlarni to'plaganman. Hujjat to'plash jarayonida bir-biridan qiziqarli ma'lumotlar yig'ilgan. Uni bir qismi o'sha dissertatsiyada foydalanilgan bo'lsa, ikkinchi qismidan aynan mana shu kitobni yozish jarayonida foydalanganman. Yana bu kitobni qiziqarli tomoni shundaki, kino foto fono hujjatlar arxivimiz ham bor bizani. O'sha kino foto fono hujjatlar arxividan olingan tarixiy fotolar keltirilgan bir necha ilk muzeylar qanaqa bo'lgan, ekspozitsiyasi qanaqa bo'lgan, tashqi binosi qanaqa bo'lgan, tashqi ko'rinishi shular haqida ma'lumot to'plangan. Bundan tashqari o'sha 19. asrning ikkinchi yarmida muzeylar tashkil etilishidan oldin nima ishlar qilinganligi haqidagi ma'lumot bosqichma-bosqich arxiv materiallari orqali yozilgan mana shu kitobda. Masalan, 19. asrning ikkinchi yarmida birinchi ilmiy jamiyatlar vujudga keladi. Chunki hammamiz tarixdan bilamiz, o'sha Rossiya kirib kelgandan keyin o'sha harbiylar bilan birga olimlar ham kirib keladi. Ular tabiiy atrof muhit bilan tanishishga qiziqish ortadi ular. Masalan, tabiatni qaysidir olimlar o'rgangan, qaysidir arxeologiyasini o'rgangan, etnografiya kabi turli jabhalarda ilmiy izlanishlar olib borish jarayonida o'sha ilmiy jamiyatlar tomonidan ko'plab eksponatlar yig'ilib qolgan. Keyin ular 1870-yilda Turkiston general gubernatori Funkaufmanga maktub jo'natishadi. Ilmiy jamiyatda ishtirok etayotgan olimlar shu biz ilmiy ish olib borish jarayonimizda ko'plab numizmatikaga, flora yoki faunaga oid ko'plab eksponatlar to'planib qoldi. Shular asosida muzey tashkil qilish kerak degan mazmunda xat yozilsa, rad javob keladi. Chunki ular bu hududda muzey tashkil etish bizani mustamlakachilik siyosatimizga putur yetkazadi. Agar shu hududda yashaydigan aholi muzeylarda qo'yib ko'rsatgan ashyolar orqali o'zlarini naqadar yuksak sivilizatsiyaga ega bo'lgan xalq ekanligini anglasa, bizaga qarshi chiqadi bo'ladigan mazmunda rad javob qaytariladi. Keyin 1873-yilda bu maktubning mazmuni o'zgartirilib, bu hududda muzeylar faqat chetdan kelgan mehmonlarni
Şu Türkistan şaraiti bilen faydalı kazımaları ya ki medeniyeti bilen tanıştırış için açılmakta edip mazmunu özgertirilgenle giyin cevap geledi ve 1876 yılda Toshkentda birinchi muzey tashkil etiladi. O'zbekiston tarixi davlat muzeyiga keladigan bo'lsak, endi o'zim ishlaganim uchun shu muzey misolida keltiraman misollarni. Ilmiy olib kiradigan ilm kishisini olib kirib aylantirsiz, unga qiziq bo'lmasligi mumkin. Sababiki u ko'p narsani eshitgan, bilgan, o'qigan, o'rgangan qatlardadir, qatnashgan, raskopkalarda qatnashgan bo'lishi mumkin yoki ekspozitsiyadan qatnashgan bo'lishi mumkin, tayyorlanayotganda. Balki xulosaki o'sha narsani qisman qizig'i bo'lishi mumkin yoki qisman qanday yengillik kirgizilgandan keyin ekspozitsiyada yengillik bo'lganini ko'rib turib, o'sha yengillikni sanab o'tishi mumkin. Ommabopligi uchun insonlar muzeyga kirganida ekspozitsiyada qo'yilgan narsalarni misollik tariqasida keltirib o'tiradi. Ya'ni ko'proq narsa muzey ishiga bog'liq va ekspozitsiyani tayyorlashga bog'liq. Undan tashqari har doim aytishadiki, muzey yuzi bor, bu ekskursiya. Ya'ni ki ularning tili. Ekskursiya shunaqa darajada qabul qilib, shunaqa darajada uni taqdim eta olish kerakki, odam ichiga kirib ketish kerak degan tushuncha bor. Bizda endi maqtanishimiz haqiqatan juda yaxshi ekskursiyalarimiz bor. Shu ekskursiyalarimizda o'sha ma'lumotlar keng. Masalan, oddiy misol, men o'zimni misolimdan aytib olayman bu narsani. Bilmaydigan narsalarim shu ekskursiyalarimizga qarab o'rganaman. Nimaga? Sababiki, endi to'g'ri, men ham tarixchiman, lekin men ham tarix o'qiganman, misol uchun Toshkent tarixini ham bilaman deb aytib olayman. Nisbatan deylik. Lekin misol uchun kitobda keltirilmagan hozirgi yangi muzeylarni o'rganish tarixi u boshqa narsa. Misol uchun ana o'zimizni ishlab kelayotgan Toshkent muzeyi tarixi ham xuddi shunaqa. Ya'niki o'sha kitobga kirmagan, u kitobga sabab u kitob yaratilganda Toshkent muzeyi hali mavjud bo'lmagan. Shuni asosidagi adabiyotda keltirilgan ma'lumotlarni biz yangilashga, birinchidan, ikkinchidan yo'q narsalarni kirgizishga va o'sha kirgizish orqali muzeyi jozibadorligi, qiziqishga ortishiga harakat qilganmiz. Tarixiy faktlar asosida yozilgan, boshlangan, keyinchalik 1896 yilda Samarqandda, 1899 yil Farg'onada ochilgan muzeylar to'g'risida gap yuritiladi, lekin shuni ta'kidlab o'tish joizki, biz tomonidan o'rganilgan tarixiy hujjatlarda ham yoki bo'lmasa kitoblarda, adabiyotlarning barchasida uchta muzey haqida gap ketadi. Toshkentdagi muzey, Samarqand hamda Farg'ona muzeyi. Bu o'sha 19-chi asrning ikkinchi yarmidan 20-chi asrning boshlarigacha tashkil etilgan muzey. 1917 yilgacha uchta deb yoziladi, lekin o'sha arxiv hujjatlarida ishlagan jarayonimda men 4-chi muzey haqida ma'lumot topib, mana shu kitobga kiritishga muvaffaq bo'ldim. Bu Zavirin nomidagi savdo-sotiq muzeyi deb nomlanar ekan, nomlangan bo'lgan ekan. U 1914 yilda tashkil qilingan ekan. Hujjatlar saqlanib qolgan. Eng qizig'i mana bugun aytamiz, muzey menejmenti, muzey marketingi, muzey pedagogikasi degan har xil terminlar kirib kelgan, zamonaviy terminlar, lekin o'sha davrda bu terminlar bo'lmagan, lekin shu ishlar qilingan ekan. Shu ishlar qilinganini aynan men o'sha Zavirin nomidagi savdo-sotiq muzeyini hujjatlarini o'rganish orqali muvaffaq bo'ldim. Bu muzey o'sha fabrika, zavodlarni yoki bo'lmasa ilmiy jamiyatlarni topgan narsalarni, fabrika, zavod ishlab chiqargan mahsulotlarini, chetdan kirib kelayotgan mahsulotlar, bizadan chiqib kelayotgan mahsulotlarni ko'rgazmalarini uyushtirib bergan ekan. Bojxona xizmatlari vazifasini o'tagan, savdogarlarga har xil ma'lumotlar berishga, masalan, chetga chiqib ketayotgan o'zbekistonliklar uchun borishi kerak bo'lgan hududda
qanaqa mahsulotlarga ehtiyoj katta yoki chetdan kirib kelayotgan savdogarlarga bizani hududimizda qaysi mahsulotlarga talab kuchli ekanligi haqida ma'lumot berishgan. Chiqib ketayotgan yoki kirib kelayotgan mahsulotlarni qadoqlash bilan shug'ullangan, bojxona xizmatlarini bajargan, reklama, ko'rgazma, bularning hammasini o'sha muzey bajargan ekanligini o'sha hujjatlar asosida biz o'rganib, mana shu kitobga kiritdik. Muzey shunoslik ishi, muzey sohasi rivojlanmoqda. Lekin uni rivojlanishini ko'rsatib beradigan inson faqatgina muzey ishi. Ya'ni aytmoqchi bo'lganim, chetdan ma'nosi bunaqa deb gapirish oson. Uni ichida yashash boshqa narsa. Masalan, men numizmatika fondiga javob beradigan bo'lsam, o'sha numizmatika ashyolarini ekspozitsiya chiqish jarayoni qiyinchiligini ko'rsangiz, undan qiyin narsa yo'q. Sababiki, qimmatbahom metal hisoblanadi. Undan tashqari ularni asrash, saqlash, ularni joylashtirish, ularni ko'rsatish, ularni ko'rsatib bera olish, uni tushuntirib bera olish. Masalan, ekskursiya o'tdi, ya'ni yangitdan unga yo'naltirish. Ya'ni aytmoqchi bo'lganim, muzey yaratilishi xuddi osondek tuyuladi-ku, lekin uni darajasini joy-joyiga olib kelib qo'yib, joy-joyida ko'rsatib, uni ketma-ketligini, uzviyligini, uni bir-biriga munosabatini, bir-birini to'ldirib turishini, sababiki xohlagan adabiyotingizni olishingiz mumkin. Bu badiiy adabiyot bo'ladimi, tarix bo'ladimi, boshqasi bo'ladimi, mavzuni bir-birini to'ldiradi. Muzey ham xuddi shunaqa, ekspozitsiya shunaqa tuziladiki, har bitta eksponatdan eksponatga o'tib o'rganasiz, u muzey sizni dunyo qarashingizni, muzey to'g'risidagi fikringizni to'ldirib borish kerak. Ya'niki, tars etib kelib bitta joyda uzib qo'yish kerak emas. Ya'niki, mavzuni boshladingizmi, o'sha mavzuni aylanib chiqqaningizda sizda umumiy bitta xulosa kelib chiqishi kerak. Va muzey vazifasi ham o'zi shu. Kitobda shu narsalar to'liq tushuntirib berilgan, dissertatsiya darajasida ko'tarilgan. Mavzuni ko'rsatib berish prinsiplari ko'rsatilgan. Turkistonda kurjob to'garak tashkil etilgan, o'sha to'garakning faoliyatiga tegishli ma'lumotlar ham o'sha batafsil yozilgan arxiv hujjatlarida 1867-yildan to 1916-yilgacha bo'lgan hujjatlar, tarixiy hujjatlar deyiladi. O'sha Turkiston general gubernatorlik kanselyariyasi arxivi 100% saqlanib qolgan. U yerdan biz nafaqat muzeylar haqida, balkim qanaqa teatrlar tashkil qilingan yoki kutubxonalar qanaqa tashkil qilingan, hattoki temir yo'l qurilishi qanaqa olib borilgan yoki tarixiy imoratlar qanaqada qurilgan, hammasi haqida batafsil ma'lumotlar saqlanib qolgan ekan. O'sha bizni eng ko'proq qiziqtirgan narsa shu bo'ldiki, qaysi hududdan nima topilsa, kichkinagina narsa topilsa ham shu haqida hisobot jo'natilgan bo'lgan ekan. Masalan, qaysidir qishloqni yonidagi quduqni oldidan mana shunaqa buyum topildi degan hujjatman nusxasini ko'chirtirib olganman shu ishlagan paytimda. Demak, har bitta qadami to'g'risida bular shu xabarnoma yetkazib turilgan ekan. Hamma qilingan ishlar haqida. Bundan tashqari yana o'sha xonliklar davrida qanaqa hayot kechirganligi, mana shunga o'xshagan ma'lumotlar ham o'sha arxiv hujjatlarida batafsil bayon etilganligini biz o'rgandik. 1991-yilgacha O'zbekiston muzeylari faoliyati mustaqillik davri g'oyalariga zid holda o'rganilgan. Mavjud adabiyotlar va uslubiy qo'llanmalardagi ma'lumotlar esa tarqoq holda. Muzeylar haqidagi ma'lumotlar yetarlicha emas va cheklangan miqdorda bo'lib foydalanilayotgan darsliklar va o'quv qo'llanmalar mazkur jihatdan eskirgan. Ko'pchiligi zamon talablariga javob bermaydi va rus tilida yozilgan. Ikkinchi qismiga keladigan bo'lsak, bu o'sha sobiq sovet davridagi tashkil etilgan muzeylar, masalan,
Rossiya imperiyasi davrida, demak 1876 yildan 1917 yilgacha 4 muzey tashkil etilgan bo'lsa, 50 yil mobaynida 4 muzey tashkil etilgan bo'lsa, 1917 yildan to 1990 yilgacha o'sha madaniyat vazirligi tasarrufida de muzeylar soni taxminan 70 oshgan, 76 deb yozilgan. O'sha Robert Valevich Almeyev degan olim dissertatsiya yoqlagan. Shu muzey shunoslik bo'yicha shular dissertatsiyasida shu sifralar keltirilgan. O'sha davrda 76 muzey bo'lganligi haqida. Bu davrda ixtisoslik muzeylari paydo bo'la boshlaydi. Masalan, san'at muzeyi alohida, o'lka shunoslik muzeyi, tarix muzeyi kabi bir necha ixtisosliklarga ajratiladi hamda o'sha ochiq osmon ostidagi muzeylar Buxoro, Samarqand, Xiva shaharlarida o'sha ochiq osmon ostidagi muzeylar tashkil etiladi. Muzeylar asosan o'sha davr siyosatini tomoshabinlarga yetkazib berish kerak bo'lgani uchun biroz zerikarli bo'lib qolgan tekis, hajimsiz hujjatlar, hajimsiz buyumlardan iborat muzeylar ko'p bo'lganligi o'sha tomoshabinlarning sonini keskin qisqarib ketishiga sabab bo'lgan. Mana bitta misol aytaman, o'sha bu ham arxivda topdim, o'sha Namangan muzeyida 1924 yilda adashmasam 5 yillik hisobot berib turilgan ekan. O'sha 5 yillik hisobotda keltirilyapti. Masalan, 20-chi yilda 1000 ta odam, 21-da 1000, keyin uni soni keskin 700 ga tushib qoladi. Keyin pastda izoh berib ketilgan o'sha hujjatda tomoshabinlar sonini keskin kamayib ketishiga sabab bizni muzeyimizda jonli burchak bor edi. O'sha jonli burchakni biz zaparkka berib yuborganimizdan keyin tomoshabinlar soni keskin qisqardi degan ma'lumot yozib qoldirilgan. Bundan ham xulosa qilsa bo'ladiki, demak, muzeyda o'sha tomoshabinlar qiziqtiradigan narsa bo'lishi kerak. Yana aytishimiz mumkin, tomoshabinlar ko'proq hajmdor narsaga qiziqadi. Hujjatlar yoki bo'lmasa foto, suratlar qanchalik ko'p bo'lsa, shunchalik u e'tiborni kam o'ziga tortadi. Ko'zi yoki ustun shunga o'xshagan hajmdor buyumlar bo'lsa, u ko'proq tomoshabinning e'tiborini o'ziga tortadi. Mana shu jihatlari shu kitobda o'z aksini topgan. Tarix shunaqa narsaki, tarixni hamma gapiriladi, o'tiladi bo'ylaydi. Lekin bu noto'g'ri narsa. Tarixi isbotlanadigan joylari bor, yozma manbalar bor, arxiv hujjatlar bor, arxiv ma'lumotlar bor. Avtor o'sha O'zbekistonda o'sha muzey ishlarining rivojlanishini olgan. Misol uchun bizani o'zimizni muzeyimizni, O'zbekiston tarix davlat muzeyini o'sha qadimgi tarixdan boshlab olib kelgan. 1876 yilda tuzilganligini, keyinchalik qanaqa nomlar bo'lganligini va toki 1943 yilda Fanlar akademiyasi tizimiga kirgizilgan. 92 yilda O'zbekiston tarixi muzeyi alohida maqom olganligi va keyinchalik davlat muzeyi maqomini olganligigacha kelgan. Adashmasam 250 mingni berganlar. Asoratikalarimizdan sonini, ashyolarimizdan sonini hozirgi kunda bu ashyolar soni 350 mingtaga yetgan. Ya'ni aytmoqchi bo'lganim, haligi gap o'sha 10 yil oldingi muzeyshunoslikdan hozirgi kunga rivojlanishini ko'rishimiz mumkin. Bu bitta misol. Ikkinchi misolki, kitob nimaga kerak? Sababiki shu kitobni ko'rib turib, keyingi rivojlanishni bosqichma-bosqich solishtira olasiz. Baribir qilgan mehnatingiz, qilgan ishlaringiz shunda ko'rinadi. Ya'ni 10 yil oldingi tushunchangiz, 10 yil oldingi dunyoqarashingiz, 10 yil oldingi ma'lumotlaringiz yangilanadi. Va o'sha ma'lumotlarni yig'ish uchun, o'rganish uchun baribir arxiv kerak. Sababiki endi qo'lyozmalarda kamdan-kam uchrashi mumkin muzey to'g'risida ma'lumotlar. Ko'p ma'lumotlarni biz davriy matbuotdan olamiz. Davriy matbuot bo'yicha ham juda keng qamrovli o'sha arxivda ham, O'zbekiston tarix davlat muzeyida ham, Alisher Navoiy nomidagi bibliotekada ham o'sha gazetalarni to'plami yig'ilgan.
Ve o şeylerde malumatı toplanış kerak. Sebebi ki, hazır kunda ham ommaviy ve axborot vositalarida e'lon qilinayotgan ma'lumotlarni keyinchalik 20-30 yildan keyin qiziqish bo'ladi. O'sha narsaga o'sha narsani berishga qiziqish bo'ladi. Ya'niki solishtirish uchun. Masalan, ilmiy tadqiqotda xuddi shunaqa narsa. Adabiyotda keltirilgan misollar ham xuddi shundan kelib chiqqan holda arxivda ishlanganligi, arxivdan tashqari kundalik ro'znomalardan foydalanganligi, kundalik ro'znomalarda e'lon qilingan ma'lumotlardan foydalanganligi. Ona tashqari har bitta endi men biladiganlarim o'sha Toshkent shahrida joylashgan 4-5 ta muzeylarimiz borki, ular aytibdi foydalanganlarini ham bilaman, aniq o'sha ma'lumotlar kirgizilgan. Masalan, uy muzeylari misolida ham ko'rsatilgan o'tdi, shu Abdulla Qahhor muzeyi, yoki Yunus Rajabiy muzeyi, O'zbekiston tarixi davlat muzeyi, an'anaviy hunarmandchilik tarix muzeyi, undan tashqari san'at muzeyi misol. Endi muammolar masalasida kam gapirilgan, lekin muammolar bor. Sababi maxsus qurilgan bino masalasi yoki o'sha muzeylarni fondlarda saqlanayotgan ashyolarni taqdim etishga, ommaga ko'rsatishga joy yetishmasligi masalasi, ana shunaqa tanqidiy taraflari ham ko'rib chiqilgan. Endi 3-chi davr bu o'sha mustaqillik davridagi muzeylarga bag'ishlangan. O'sha masalan oldingi davrda 76 ta muzey bo'lsa, bugun kunga kelib ularning soni 105 deb statistik ma'lumot berilgan. O'sha davlatga qarashli muzeylar. Lekin bu muzeylar sonini agar xususiy muzeylar bor, bizda tashkilotlarga qarashli muzeylar bor yoki muassasalarga qarashli. Ularni ham qo'shganda 500 ga yaqinlashadi. Lekin o'sha statistik ma'lumotlarga aynan davlat tasarrufidagi muzeylar kiritiladi. Mustaqillik davrida nechta muzey yaratilgan, unda nimalarga e'tibor berilgan, qanaqa yangiliklar kiritilganligi haqida shu 3-chi qismida to'xtalib o'tilgan. Bundan tashqari shu muzey pedagogikasi, muzey menejmenti, muzey marketingi kabi amalga oshirib kelayotgan ishlar haqida ham mana shu kitobimizda to'xtalib o'tganmiz. Mazkur kitobda mustaqillik yillarida yaratilgan muzeylar bo'yicha ma'lumot asosan muzey xodimlari tomonidan nashr etilgan kitoblar ko'proq asos bo'lgan, chunki muzeylar turli xildagi davlat grantlari asosida, amaliy grantlar ustida ishlab, natijada ular o'quv qo'llanma darsliklar yaratishadi. Masalan, O'zbekiston tarixi davlat muzeyi bir necha yillar mobaynida o'sha muzeyshunoslikka oid adabiyotlarni o'zbek tilida nashr etib kelishmoqda. Masalan, Jannat Ismoilova, Munisa Muhammedova, Larisa Levtiyeva, Alfiya Musakayeva kabi muzeyda ishlaydigan ilmiy xodimlar o'sha grant loyihalari asosida juda ko'plab o'zbek tilida kitoblar nashr ettirishgan va bugungi kunda bizni institutimiz talabalari ham foydalanadi, hamda biz mana shunaqa muzeyshunos kadrlarni tayyorlashda kerak bo'ladigan kitoblarni yaratganimizda ham albatta shularni ishlariga iqtibos keltirib foydalanib o'quv qo'llanmalar yaratib kelmoqdamiz. O'quv qo'llanma hamda darsliklar yaratilib kelmoqda bugungi kunda. Kelajakka ildam qadam tashlab borayotgan O'zbekiston o'zining qadimiy yodgorliklarini qayta tiklash, saqlash va ulardan oqilona foydalanib, kelajak avlodga yetkazish uchun Markaziy Osiyoda yetakchilik qilmoqda. Toshkent, Samarqand, Shahrisabz, Xiva, Qo'qonda olib borilayotgan ishlar natijasida
Vatanimizga tashrif buyurayotgan xorijiy sayyohlarning soni yil sayin ortib bormoqda. Ochiq osmon ostidagi muzeyga aylanayotgan O'zbekiston kelajakda turizm va turizm servisi yo'nalishida ham yanada katta muvaffaqiyatga erishishi bor haqiqat. Aynan mana shu O'zbekistonda muzey ishi tarixi kitobida esa muzeylar faoliyati tarixidan tortib toki bugungi kuni haqida ham ma'lumot olishingiz mumkin.